Kitoblarda farishtalar haqida turli ma'lumotlarni uchratamiz. Bu ma'lumotlarga binoan farishtalar 3, 4 yoki undan ham ko'p qanotli bo'lishi mumkin ekan. Bu qanchalik to'g'ri? Alloh taolo Fotir surasida aytadiki: "Alhamdulillahi fatiris samawati val ard, ja'ilil malaikata rusulan, uli ajnihatin matna va thulatha va ruba', yazidu fil xalqi ma yasha." İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Hamdi sana asmanları yerini yoktan bar kılgen, farişteleri iki, üç, tört kanatlı elçiler kılgen Allah'a bulsun. Uzat mahlukatlarda nemeni haklese ziyade kılır. Elbette Allah her bir nesele kadirdir degen. Dünyadaki berse hamdi sana maktav alkış, farişteleri iki, üç, to'rt qanotli elchilar qilgan Allohga bo'lsin. Farishtalar Alloh yaratgan o'ziga xos zotdirlar. Boshqa oyatlarda ularning tabiatlari, ado etadigan vazifalari va boshqa xususiyatlari haqida so'z yuritilgan. Bu oyatda ularning jismoniy tuzilishlarining bir qismi 3-4 qanotli bo'lishlari haqida so'z bormoqda. Biz qanotli maxluqot deganda qushlarni tushunamiz, ammo farishtalar ichida ikkitadan ko'p qanotlilari ham bo'lar ekan. Lekin farishtalarning asl tuzilishlarini Allohning o'zi biladi. Alloh taolo bilan bandalar o'rtasida elchilik vazifasini o'tagan Jabroil alayhissalom vahiy keltirib turgan. U payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga turli holatlarda ko'ringan. Sahih hadislarda rivoyat qilinishicha, Hazrati payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Jabroil alayhissalomni asl xilqatlarida ikki marta ko'rganlar. Birinchi marta Hiro g'oridan tushib kelayotib vodiyda qanotlari bilan osmonni to'sib turganda ko'rganlar. Ikkinchi marta Isro kechasida ko'rganlar. O'shanda 600 ta qanoti borligi, har bir qanoti mag'rib bilan mashriqqa yetishi aytilgan. Bundan farishtalar faqat 2, 3, 4 qanotli emas, undan ko'p qanotli ham bo'lishlari kelib chiqadi. Oyatda qanot soni chegaralanayotgani yo'q, balki ularni ko'p bo'lishi aytilayotibdi. Shuning uchun ham oyatni davomida u zot mahluqotlarda nimani xohlasa ziyoda qilur deyilmoqda.